Inson hayotini saqlab qolish eng oliy jasorat, eng ulug' fidoyilikdir. Ana shunday sharafli va ayni paytda nihoyatda mas'uliyatli kasblardan biri qutqaruvchilikdir. Bu kasb egalari har kuni xavf-xatar bilan yuzma-yuz keladi. Zarur bo'lsa, o'z hayotini boshqalar hayoti uchun tavakkal qiladi. Ular uchun eng katta mukofot saqlab qolingan bir inson hayoti, bir oila quvonchidir. Ana shunday fidoyi va jasur insonlardan biri Begimov Rahmon Omonovich. U 1958-yil 9-noyabr kuni Surxondaryo viloyatida tavallud topgan. Yoshligidan halollik, mehnatsevarlik, intizom va vatanga muhabbat ruhida tarbiya topgan. Ana shu fazilatlar uning kelajakdagi hayot yo'lini belgilab bergan edi. Ko'p yillardan buyon u ona yurti tinchligi va aholi xavfsizligi yo'lida sidqidildan xizmat qilib kelmoqda. Uning xizmat faoliyati Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasining yong'in xavfsizligi tizimida boshlangan. Ilk kunlardanoq u o'zining mas'uliyatli, talabchan va fidoyi xodim ekanligini amaliy ishlari bilan namoyon etgan. Qisqa fursatda hamkasblari va rahbariyat hurmatini qozongan. Yillar davomida u nafaqat yong'in xavfsizligi, balki favqulodda vaziyatlar sohasida ham boy tajriba orttirdi. Turli murakkab vaziyatlarda tezkor va to'g'ri qaror qabul qila olishi, xavfli sharoitlarda ham o'zini yo'qotmasligi uning asosiy fazilatlaridan biridir. Faoliyati davomida Begimov Rahmon Omonovich Surxondaryo viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i lavozimida ham samarali faoliyat yuritdi. Uning rahbarligi davrida viloyatdagi qutqaruv tizimi yangi bosqichga ko'tarildi. Zamonaviy texnika va asbob-uskunalar bilan jihozlangan qutqaruv guruhlari shakllantirildi. Xodimlarning malakasini oshirish bo'yicha tizimli ishlar yo'lga qo'yildi. Aholi o'rtasidagi profilaktika, ogohlik va targ'ibot tadbirlari kuchaytirildi. Uning tashabbusi va rahbarligi ostida ko'plab yong'inlar va favqulodda vaziyatlarning oldi olindi. Yuzlab insonlarning hayoti va mol-mulki saqlab qolindi. Bu nafaqat kasbiy mahorat, balki insonparvarlik, jasorat va vatanga sadoqatning yorqin namunasidir. Begimov Rahmon Omonovich o'z xizmat faoliyati davomida ko'plab faxriy yorliqlar, tashakkurnomalar va davlat mukofotlari bilan taqdirlangan. Biroq uning eng katta mukofoti qutqarilgan insonlarning samimiy minnatdorligi, tinch va osoyishta hayotidir. Qutqaruvchi bu shunchaki kasb emas, bu hayot tarzi, yurak da'vati, insoniyatga xizmat qilish demakdir. Begimov Rahmon Omonovich ana shunday fidoyi, jasur va el yurt manfaatini hamma narsadan ustun qo'yadigan insonlardan biridir. Uning ibratli hayot yo'li bugungi yoshlar, ayniqsa vatan himoyasi va xalq xavfsizligi yo'lini tanlayotgan avlod uchun haqiqiy namuna bo'lib xizmat qiladi. Kasbga qiziqish menda maktab davridayoq boshlangan. O'sha yo'llarda, ko'chalarda ichki ishlar xizmat xodimlarini, yong'in xavfsizligi xizmat xodimlarini, o't o'chirish mashinalarini o'tganlarini ko'rganda men ularga havas qilaman. Ushbu qiziqish meni 1977-yili sobiq SSR davlatining Qozog'iston Respublikasi Olmaota shahrida joylashgan yong'in xavfsizligi o'rta maxsus texnik bilim yurtiga yetakladi. Ushbu dargohda 3 yil shu sohani mukammal o'rganib, ofitser bo'lib, yana o'z yurtimizga, Surxondaryoga qaytib keldim va Ichki ishlar boshqarmasining yong'in xavfsizligi xizmatiga inspektor lavozimiga tayinlandim. Ishlab yurish jarayonida trevoga bo'lib, o't o'chirish mashinalari yong'in o'chirishga chiqib ketganda men ham qiziqib ular bilan birga o't o'chirish mashinasiga chiqib, birgalikda o'sha o't o'chirish jarayonlarini ko'rib, ularning ko'rsatadigan jasoratlarini ko'rib, bundan-da yana zavqlanib ketganman. O'sha yo'llarda yong'in joyiga borishimizda boshqa texnikalarning o't o'chirish mashinasiga yo'l berishi, ularning sirena ostida harakatlanishi yana insonga kuch, quvvat va yurakka dalda bo'lardiki, biz xuddi haligi moshindan tushib, to'xtamas yugurib o'sha xonadon, yonadigan xonadonga kirib borib, birinchi navbatda tez yordam ko'rsataylik degan niyat bilan harakat qilardik. Endi mana yoshlarga
tavsiya bergan bo'lardimki, vaqtdan, sharoitdan unumli foydalansin. O'z ustida ko'proq ishlashi zarurligini aytmoqchiman. Albatta, ustozlardan ko'proq o'rganish kerak. Ko'proq normativ hujjatlarni ko'proq o'qish kerak. Ko'proq keladigan texnikalarni mukammal o'rganishlari kerak. Hozirgi texnikalarni bilmasdan, ayniqsa mana kompyuter texnologiyalarini bilmasdan, hozirgi chiqadigan o't o'chirish texnikalarini yaxshi bilmasdan bu xizmatda muvaffaqiyatga erishib bo'lmaydi. Albatta, o'z ustida ishlagan inson, kasbini sevgan inson bu xizmatda ishlab hech qachon yomonlik ko'rmaydi. Ustoz shogird an'analari bo'yicha mana yong'in xavfsizligi sohasi oliy o'quv yurtlarini bitirib kelgan bolalar bilan, yigitlar bilan uchrashib, xodimlar bilan ularga o'zimni boy tajribamni tushuntirib kelmoqdaman. Biz xo'jayinim bilan 1980-yilda turmush qurganmiz. Birgalikda turmush qurib 5 ta farzand ko'rdik. 3 ta o'g'il, 2 ta qiz. O'g'illarimiz aqlli, xushli yigit qizlar. 3 o'g'limiz ham dadasi farmatsiyaga qiziqib, shu dadasini yo'ldan ketdi. Va ishlarga ishlaydi, dadasi qator vaziyatlarga mudofaa vazirligida ishlaydi, katta o'g'limiz. Qancha qiyinchiliklar bo'lsa ham mana bu kishi kechalari bilan yemay necha kunlab komandirovkalarga uzoqlarga ketgan paytiga ham shu birgalikda ikkalamiz nima qilib shu bolalarni bu yerga yetkazdik, o'qitdik. Nevaralarimizga ham shu dadalariday O'zbekistonimizda gullab yashnash uchun hissa qo'shadigan yigit qizlar bo'lishini xohlaymiz.